Qo'qonda metan propan установка ni zo'r joyini topib qo'ydim. Qayerda desalar, o'zimizni Ximiyda, shunday мост pastida. Mana, ko'rishlaring mumkin. Mana, Ximiydan Babushkinga tushish мост i. Мост dan shunday tushganlaringda, shunday o'ng tomonga, tagiga shunday kirganlaringda, chap qo'lda Nasimxon ustaxonalari, ko'rishlaring mumkin ishlar darajasini. Mashinalari juda ham ko'p, mana. Yevropa gaz, mana shu reklama qo'yib qo'yishgan. O'zlari videoga olmay qo'ying, kelishaversin deyishdi. Nomerlari va profillarni отметка qilib qo'yamiz. Kelsalaring, arzon narxda qilib qo'yib, sifatli ish qilib berishadi. Barcha поколение metan propan qo'yib berishadi, programmalarigacha qilib berishadi. Bizni nomimizdan kelsalaring, yana ham chegirma qilib berishadi, akalar. Mana shu videoni o'tkazmasdan profilga obuna bo'lib, layk bosib qo'yamiz. Akalar, barcha mashinasi borlarga tarqatib qo'yinglar. Sizlar uchun manfaatli video qildik. Joninglar sog' bo'lsin.